Xullas, man bozorchilikka qarab shu yerda o'tirasan qimirlamay, tushundingmi? Man borib go'sht olib kelaman. Dada, qo'rqaman-ku. Qo'rqma, shu yoqqa qarab tur, hozir kelaman, tushundingmi? Dadam nega kelmayapti? Nahot meni tashlab ketdi? Nega tashlab ketdi? Qurbaqaga nos chektirganim uchunmi? Yo'q, yo'q. Dadamni o'g'irlab ketgan. Men qutqarishim kerak. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadangni ko'rinishi qanaqa o'zi? Amaki, amaki, dadam ko'rmadi. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadang kimga o'xshaydi? Ana shu odamga o'xshaydi. E, dadam, dadam, Ha, boshqa taraflarni ko'raylik. Dada, dada. Narsalar qani? Turibdi. Qani narsalar? Yo'q-ku. Tez oldimga keldi bunaqa. Ay, og'riydi-ku.